Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Kanalimga xush kelibsiz. Mening ismim Aziza. Bugun biz sizlar bilan birgalikda oila a'zolarimiz uchun juda ham foydali, mazali, tez va oson tayyor bo'ladigan ovsyankali shirinlik tayyorlaymiz. Buning uchun bizlarga kerak bo'ladigan masalliqlar: ovsyanka, maydalangan yong'oq, maydalangan bodom, quritilgan mevalardan o'rik, olxo'ri, asal, eritilgan sariyog' va bir dona apelsin kerak bo'ladi. Bu shirinligimiz retsept tanlamaydi. Har safar o'zida qanaqa meva bor bo'lsa, shunaqa mevadan foydalanishingiz mumkin. Ishni qozonimizga ovsyankani solishdan boshlaymiz. Asta-sekinlik bilan past olovda qovurib olamiz. Tunmasdan aralashtirib turamiz, tagiga olmasligi uchun. Uch to'rt daqiqa davomida tunmasdan aralashtirib tursak yetarli bo'ladi. Endi bunga yong'oq va bodomlarni solamiz. Va aralashtirishda davom etamiz. Asta-sekinlik bilan aralashtirib turamiz. Tagiga olmasligi uchun. Mana masalliqlarimiz ancha quruqlashdi. Endi o'chirib bir chetga olib qo'yamiz. Endi quruq mevalarimizni maydalab to'g'rab olamiz. Mana quruq mevalarimizni to'g'rab oldik. Endi apelsinni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Bu shirinligimizga o'zgacha xushbo'y hid beradi va ozgina ta'm ham qo'shadi. Juda o'zgacha ta'm beradi. Faqatgina sirtini chiqaramiz. Mana chiqarib oldik. Faqat sirtini chiqaramiz. Bizga faqat sirti kerak bo'ladi, buni olib qo'yamiz. Endi asal bilan sariyog'imizni pidishga solib eritib olamiz. Past olovda yaxshilab aralashtirib turamiz. Asal bilan sariyog'imiz bir xil holatga kelishi kerak. Qaynab ketmasligi kerak. Endi par chiqishi boshlaganda gazdan o'tkazsak bo'ladi. Hamma qolgan mahsulotlarimizni bir chekkadan aralashtirib, solib aralashtirib olamiz. Suyuq massamiz hamma joyiga tegishi kerak. Shunda yaxshi yopishadi. Bir-biriga qotib, yumshoq bo'lib zo'r chiqadi. Shuning uchun yaxshilab aralashtiramiz. Sekin-sekin ovsyankamiz suyuq massani o'ziga tortib, qattiqlashishni boshlaydi. Shunda to'xtatsak ham bo'ladi. Xohishga ko'ra ozgina tuz solsak ham bo'ladi. Bu ham o'zgacha ta'm beradi. Endi fergament qog'oz solingan listimizga masalimizni solamiz. Xohishga ko'ra har xil formada tayyorlashingiz mumkin. Yigirma daqiqa past olovda pishirib olamiz. Mana shirinligimiz tayyor bo'ldi. Qotib chiqdi, sovidi. Mana qattiqqina bo'ldi. Endi buni o'zimiz xohlagan bo'laklarga bo'lib kesib chiqamiz.
Surligimiz tayyor bo'ldi. Juda ham mazali, farzandlarimiz uchun ham juda ham foydali. Albatta tayyorlab ko'ring. Kanalimda men bilan birga bo'lganingiz uchun rahmat.